Nima bo'ldi? Telefon qilsam ko'tarmadingiz, yana issig'i chiqyapti. Telefonni san bilan gaplashaymi yoki ishlaymi? Bolaga yaxshilab qaramagansan. Nima deganingiz bu? Shunaqa virus tarqagan ekan. Hammani bolasi kasal bo'lib yotibdi. Bo'pti, man tashqarida bo'laman. Chiqarsanlar, yarim kechasi kimni topaman endi, kimni mashinasi bor. Jonimga tegib ketdi. Yana shuncha dorimi qachon tugaykan bular? Mana aka, hamma dorilaringiz bor ekan, beringmi? Nechi pul bor aka? 1 800 000. Mana tashqari bir marta chiqib kelsam. Bemalol, bemalol aka. O'rtoq, sandan boshqa kimga aytaman? Eng yaqinim sani. Bolamga so'rayapman, o'zimga emas. Rahmat o'rtoq, yaxshiligingga qaytaray. Jonga tegib ketdi. Hozir doktorni ham, xotinni ham mazasini qochiraman. Voy, sekinroq. Noshukursan-de. Ey Xudoyim, o'zingga shukur. Shoshiltir qo'ymaganingga shukur.